bu çiroyli gullar farzandingizning sovg'asi qabul qilasiz. Qarshilarni chalamiz. Rahmat, rahmat bolam. Rahmat. Armonim yo'q qani. Rahmat bolam. Musofirning onasi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, Musofirning onasi loyihasini kuzatuvchilar omonmisiz? Bugun bizning manzilimiz Musofirning onasi loyihasi Andijon viloyati Paxtaobod tumanida mehmondamiz. Terakdagi mahallasida Islomjon akamiz onajonisi Arofatxon akamizni tug'ilgan kuni munosabati bilan Islomjon akamni takliflariga binoan onajonimizni xursand qilish uchun kelganmiz. Kirib onamizni xursand qilishga harakat qilamiz. Rolikni oxirigacha ko'rib bittadan like bosib qo'yasiz. Bu tarafa otur. Salamdan jo'natdi. Yiqlamang. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Arofatxon ona. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Kayfiyatingiz yaxshimi ona? Huzursiz. Onajon Qo'qondan kelyapmiz. Rahmat. YouTube ijtimoiy tarmoqda musofirning onasi degan ko'rsatuvimiz bor. Nechta farzandingiz bor? 3. 3ta. Nechta o'g'il, nechta qiz? 2ta o'g'il. 2ta o'g'il, 1ta qiz. Qizingiz qayerdalar? Qizim ishda. Ishga berib olgansiz. Salomat bo'ling. Islomjon aka bor. Bitta nabiringizdan bor. Islomjon aka hozir musofirchilikda yuribdi ekanlar. Aytdilarki, Andijon viloyati Paxtaobod tumanida dunyodagi eng chiroyli ona bor. O'sha ona meni onam bo'ladilar. 18 yoshda to'layaptilar. Onamni borib xursand qilib kelinglar deganliklar uchun Islomjon bo'lib kelyapmiz. Rahmat. Mana bu chiroyli gullar farzandingizning sovg'asi qabul qilasiz. Rahmat. Qarshilarni chalamiz. Rahmat. Tugamni nasib qilmaganmidingiz onam? Xayolimga keltirmagan. Shuning uchun bozorga chiqib ketdingiz, bir aylanibmi? Ustalar ishlatyapsizmi axir? Rahmat bolam. Hech o'ylamaganmidingiz bunaqa ko'rsatuvga chiqaman deb? Salomat bo'ling. O'g'lingiz qarang, sizga shunchalik mehribon ekan. Yaxshi ko'rganida o'zi yoqtirgan ko'rsatuvlarga olib chiqyapti. Xolasa. Sovg'ani katta kichigi bo'lmaydi, ona. Mana bunda ruchkali Qur'on kitoblarini yubordilar. Rahmat. Otam bilan onam hojota, hojona bo'lishlikni. Bo'ling, hamjon. Keling, keling. Bo'ling, hamjon, sovg'alarni qabul qilib oling. Hojota, hojona bo'lishlikni birinchi taraddudlarni ko'rib tursin dedilar. Xudo xolasa, orzu emasu, niyatim bor dedi. Otam bilan onam. Hayotga kelmaki onam. Bor. Ayan yoniga kel. Hayotbek. Otam bilan onamni birgalikda umra safarlariga yuboraman. Alloh nasib qilsa niyatim keyingi yil ekan dedi. Xudo xolasa mana bu ruchkali Qur'on kitob farzandingizga sovg'asi qabul qilasiz. Avaki bilan so'rashmadim. Assalomu alaykum avaki. Kayfiyatlar yaxshimi? Huzuringiz, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamasdan. Mana bunda avakimga ham baxtimizga sog' bo'lsinlar. Otam bilan onamning yonida bo'lgan vaqtim o'ylab qarasam Dada siz yaxshi ko'raman, vaqtingizga sog' bo'ling. Siz bizni hech kimdan kam qilmasdan katta qildingiz. Yoningizda yaxshi ko'rishimni aytmadim. Shuncha aytib qo'ying. Mana bunday aytish xohlaganman, lekin qandaydir xijolat bo'lib ayta olmayman. Rahmat bo'lmang. Akam nechinchi yilda o'zi? 72 yil. Akam nechinchi yilda? 95. 95 yilda. Mana bu otasini sovg'asi, otasiga sovg'a. Qo'lingizda mana bunda chiroyli ro'mol bor. Bu keng siz ham. Chiroyli ro'mol bor, bu siz uchun. Rahmat. O'g'lingiz sovg'asi. Va akamni ayoliga ham sovg'a olib kelganmiz. Kelmoq. Rahmatga. Qabul qilasiz. Qo'lingizda yangi mehmonimiz bor ekan, akam aytdilar. Qizalog'im bor dedilar. Bitta ko'rsatib qo'ysa yaxshi bo'ladi. Qulayotuvdilar, adashmasam. Yuvata olamiz. Katta bo'lsa o'ynaydi, katta qo'g'irchoq olib boring dedim.
o'zidan kattaroq savob deganmiz. Imonaxon. Imonli inson bo'lsa, ilohi. Bularga o'xshagan, hammasiga o'xshagan bo'lsa, rahmat deng. Rahmat sizlarga ham, jannatlar bo'lsin. Kelib oyoq qo'yasiz. Rahmat sizlarga. Rahmat o'g'lim, rahmat katta. Ona? Ona. O'lingiz menga sizni rosa vaqt deganda. Voy, mana ona shunaqa chiroyli, shunaqa mehribon. Aytdim-ku boya, yonida bo'lgan vaqtim sizlarni yaxshi ko'raman. Ota, siz dunyodagi eng yaxshi otasiz. Onajon, siz dunyodagi eng mehribon, eng chiroyli onasiz. Vaqtingizga sog' bo'linglar degan so'zlarni aytmagan ekanman. Mana endi musofirchilikdaman, uzoqdaman. Ota bo'ldim. Ota bo'lib otani qadriga yetyapman. Endi farzandimiz endi tug'ildi, lekin Xudo xolasa baxtingizga sog' bo'lsa asosiysi ota-onam dedi. Rahmat. Rahmat. Xudo saqlasin. O'g'lingiz ko'rib turibsiz hozir. Maqtagandan ham ziyoda onasi, dadasi. Niyatlaringiz dunyo turguncha birga. Men xayolimga keltirmaganman. Bozor buyurdim. Rahmat mana sen canın sağ olsun. Allah unga ham bollaridan qaçsin. Bolam biroq salom qilmoqsan, rahmat bolam. Tanjaning sog' bo'lsin. Rahmat. Bolalaringning orzu havosini ko'rgan. Rahmat, rahmat bolam. Rahmat. Rahmat. Rahmat bolam, rahmat. Men umuman kutib oldim bolam. Rahmat. Kichigiga ham Alloh. Rahmat bola. Omadlaringni bersin seni ham doim. Bugun choy keldingmi? Niyatlaringga yetkin, dunyo turguncha turgin bola. Rahmat bolam, rahmat. Rahmat, rahmat bolam. Yaxshi ko'raman. Rahmat bolam. Rahmat. Rahmat bolam. Xayolimga ham keltirmadim. Rahmat, rahmat bolam. Rahmat. Rahmat, rahmat bolam, rahmat. Nazaring sog' bo'lsin. Armonim yo'q qani. Rahmat bolam. Oilamiz bilan mustahkam bo'ladi. Qazolardan qarab baraka tilaymiz. Bastarlik, bastarlik barakalar. Alloh qaytar. Rahmat. Rahmat.